Alaykum. 5 litrli баклажка bormi? 2,5 litrli bor ekan, 5 litrli. Qanday? 5 litrli yo'q ekan. Yo'q. 5 litrli yo'q ekan. 2,5 litrli баклажка. Hop. Hozir man dastadan ko'rsatib beray. Voy. Suvdan, Sikar endi. suvdan to'ldirilgan holatda, suvdan to'ldirilgan bo'ladi. Onasini ham urmaydi Farhodjon. Kim u onangizki? Mana. Mana ip o'tkazib, qo'toqqa, прямо qo'toqqa 2,5 talik bilan. Прямо qo'toqqa. Sen jalab meni qo'tag'imda qasding yo'qmi? Kelajakka hujum. Kelajakka hujum. Sikaman lekin yutsam, senlarni ayab turuvdim. Endi sikaman. Bu gaping jalab meni yuragimga tom tomiriga yetib bordi. Yuragimga tushib bordi bu gaping. Endi sikaman. Ayt. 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 Man qiladigan shartlarni beryapman. Ikkinchi shartim. Aming bor, sen amingga uraverasan баклажка. Bu tashaq omiga sizga yirtilib ketadi bu tashaq. Bo'ldi. Hali bu birinchisi, oson shartlar ham bor. Shoshilmaylik, maylimi? Shoshilma, men mana shu gapirgan gaping uchun sikaman. Qo'tag'imga bilan tajovuz qilyapsan sen. Qo'taqlar qotili. Ikkinchi shartim. Ikkinchi shartim. Qo'toqqa nima, botinka krem bormi? Botinka krem yo'q, men тапочка kiyaman. Зубной pasta bormi? Bor. Botinka krem bo'lmasa, блин. Qo'toqdan отпечатка olish kerak, короче. Qanday qilib отпечатка olish kerak qo'taqdan? Бля, botinka krem kerakda, bitta oq listga botinka kremni surtib, qo'toqqa yopishtirsa, отпечатка bo'ladi u. Ye, ammasi nomiga sizga. Ye, jalab, qo'tag'imni отпечатка si nima qilasan keyin? Orqangga ilib qo'yasan bunday qilib, Sardor qo'tag'ini отпечатка si. Farqi nima, biza ko'rmoqchi biza. Ha, biza ko'rmoqchi biza. Meni qo'tag'im 40 santimetr tushunga kirib chiqadi, katta qo'tag'im. O'ta katta. Man ko'rmoqchiman, похуй. Ye. Yeah. Amingni отпечатка olaman men sen, shoshilmay tur. Qilaman, onasini emsin, qilaman. Shoshilmay tur, shoshilmay tur. Xo'p. Uchinchisi. Uchinchi shartim. Hop. Erlan aka, iltimos aka, Xo'p. Qayerga ketib qoldi Sulton aka? Onam sizga ishonib tashlab ketgan. Xor bo'lyapman somsalar qo'lda. Akajonim, somsalar, пирожки lar qo'lda xor bo'lib ketyapmiz.